Assalomu alaykum chorvalar obunachilari, YouTube ishqibozlari, chorva ishqibozlari. Kunni kun, tunni tun demaydigan issiqlarga qaramasdan elim yurtim deb ishlaydigan Abdusattor akam fermalariga keldik akalarim. Mana sizlarga xudo xolasa birinchi qorin 6 oylik, 8 oylik yetuv bo'g'ozlar, ikkinchi, uchinchi qorinlar xudo xolasa tani joni sog', hech qanaqa muammo yo'q, sigirlardan, g'o'nachilardan chiqarib beramiz. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yasizlar. Bir dona like bosib qo'yasizlar. Bugungi sanamiz 19-iyul. Assalomu alaykum Abdusattor aka. Assalomu alaykum. Xonadoningiz tinchmi aka, yaxshimisiz? Tuzumisiz? Xizmatlar bilan charchamayapsizmi? Ha, rahmat. Bo'ladi. Xo'p, zo'rlarni olib kelib qo'ysiz, xudo xolasa. Ha, mana. Birin-ketin tanishtirib o'tsa obunachilarimizga aka. Bo'l. Xudo xolasa 97 kodi bilan 709 2506. Abdusattor akamning nomerlari 24/7 aloqadalar, xudo xolasa. Shunaqa. Aytib o'tilgan narxlar, dastavkalarni O'zbekiston bo'ylab qilib beramiz. Yana qaytaramiz, dastavkasini O'zbekiston bo'ylab qilib beramiz. Zaklar tashlaysizlar, xudo xolasa uyga borgandan keyin molni qabul qilib, shofyordan pulni berib yuborasizlar. Bizning ishlash prinsipimiz shunaqa. To'g'rimi Abdusattor aka? Ko'rib, yeb ichishini ko'rib, tekshirib, bemalol. Ha, bemalol. Nimaga unaqa deyapmiz obunachilar? Molga ishonganimiz uchun, avvalambor o'zimizga ishonganimiz uchun biz shunday aytamiz. Yo'q, kartaga pulni tashlab yuboring, keyin mol chiqadi, unaqa narsalar yo'q. Yana qaytaramiz. Bugungi sanamiz 19-iyul. Hafta kuniga xudo xolasa bugun yakshanba o'rtoqlar. Bozorlarga solishtirib ko'ringlar, YouTube'dan ko'ringlar, bemalol. Hech nima, misol uchun birovga tosh otish emas, 2 million zaklat bering, qolganini uydan bering degan gap yo'q. Bizda bu gaplar bor obunachilar. Nimagaki biz o'zimizga ishonamiz, plus molimizga ishonamiz obunachilar. Xo'p, birin-ketin tanishtirishni boshlaymiz. Xo'p, Sattor aka, o'zimizni eski rossiyskilardan olib kelibsiz mana xudo xolasa. Necha oylik bo'g'oz aka bu? 4-da 9 oylik bo'ladi. Mana shu kelayotgan chisla avgust 4-da xudo xolasa 9 oylik bo'ladi. Mana birinchi qoringa o'zimizda qochgan bu. O'zimizda qochgan. O'zingiz katta qilgansiz. Ha, shuna. Mana hoji otalarimiz o'zligi bilishadi. Eski xudo xolasa rossiyskiy zotlardan. Mana orqalari. Yemasa, ichmasa bunaqa mol bo'lmaydi. O'zingizlar ham yaxshi bilasizlar o'rtoqlar. Yana qaytaramiz 97 kodi bilan 709 2506. Sattor akam o'zlarining nomerlari. Xo'p, 0676 ekan qulay raqamimiz. Mana. Ana aytishadi-ku, shoxini o'zi palon pul deyishadi. Yo'q, bizga shoxi ham, boshqasi ham, molni turishni o'zi bizga pul, xudo xolasa o'rtoqlar. Uyga boradi, molni ko'rasizlar, bir somon beda berasizlarmi, selos berasizlarmi, pulni sanab olasizlar. Muammo yo'q. Xo'p, nech pullikmi Sattor aka buni O'zbekiston bo'ylab dastavka qilib beramiz. 47 million kami bor. Kami bor, dastavkasi ham o'zimizdan, akajon. Ha, o'zimizdan. Eshitdinglar o'rtoqlar, 47 million so'm, xudo xolasa 9-da, 6-da dedingiz-a? 4-da. Ha, 4-da 9 oylik bo'ladi. 47 million. dekabrda qochganda. Bo'ldi ana, 4-dekabr. Bu yog'ini o'zingizlar hisob qilaverasizlar o'rtoqlar. Mana bunimiz, yalishdi. Xo'p, mana 47 million so'm dastavkasi o'zimizdan. Dastavkani uzoq yaqinligiga qarab xayri bor o'rtoqlar. Agar Toshkentning o'zida qolsa, xudo xolasa yaxshi o'tib beradilar xayriga. Shunaqa. Yo'q, Surxondaryo, Qashqadaryo yoki bir Andijon, Vodiy tomonlar bo'lsa, dastavka sal muammo, sal o'tib beradilar. Unda ham yo'q emas, o'tib beradilar. 47 million so'm yetilish narxi mana. Ketdi mana, xudo xolasa. Sattor aka, haydang, yurg'izing ko'raylik. Ana jonivor. Mana. Mahallada guli bo'lsin deb kelininglar maqtaysizlar-yu. Buni shunaqa maqtab qo'yinglar. Bitta sigir bor menda deb, hojonalar. Mana. Ketishini qaranglar. Yurishini o'zi pul. Ana, Sattor aka, kengizchi aka. Mana kengiz. Qaysi biri? Bunisi? 6 oydan oshdi. Bu, ha? Mahallada meni kelinim nomer ading deydigan hojonalarimizga soqqanda ham nomer ading bo'lib yuborsin kelinlaringiz. Mana. Xudo xolasa endi 6 oylik Sattor aka bu. Birinchi qoringa. Toza galishtin bo'ladi. Toza galishtin friz. Xudo xolasa ishqibozlariga Sattor akam o'zlarining qo'llaridan chiqqan, xudo xolasa 28-30 dan kam bermaysiz. Xudo xolasa birinchi qoringa. Avvalambor tug'ib olsangiz, avvalambor tug'ib olsin. 6 oylikda mana xuddi shunaqa ko'rinyapti o'rtoqlar. 6 oylikda. Endi tasavvur qilinglar 9 oylikda qanaqa bo'ladi? Sattor aka buni puli qancha? 48 kami bor. 48 million so'm kami bor onaxon-otaxonlarimiz mana. Xudo xolasa galishtin boqqanlar o'zi galishtin ishqibozi bilishadi. Rossiyskiy ishqibozi mana yurish turishlar, yotib turishlarda hech qanaqa xudo xolasa muammo yo'q o'rtoqlar. Xo'p, keyingilariga o'tsak. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yasizlar, xudo xolasa. Kanalimiz rivoji uchun hissalarini qo'shganingizdan oldindan rahmat. Yana bir aytib o'tamiz. 97 kodi bilan 709 2506. Mana bu sigirimiz. Bu sigir, xo'p. Necha oylik bo'g'oz aka? Bu 7,5 oylik bo'g'oz. 7,5 oylik. Nechinchi qoringa? 3-siga tug'adi. 3-siga, xo'p. O'zi 8 oyga ham yaqin, 7,5 oylik deyverdik. Bo'ldi, tushundim aka. Ikkinchi qorinda qancha sut berdi akajon? 38 tagacha berdi, 35 ta stabilni berdi. Xudo xolasa o'rta hisobda.
Xo'p, akajonim. Yetib turishlari, yeb ichishi, to'rtta Hammasi. soskasi, muammo yo'q, akajon. Yeb ichish hammasiga javob beradi. Hammasiga javob berasiz, xudo xolasa. Bo'ldi mana o'rtoqlar. Yo'q, men birinchi qorindan qo'rqaman, ikkinchi, uchinchi qorin deydiganligi ham mana variant. Mana. Bundan ortiq nima qilib bersizlar akam? Aytinglar, bu issiqda zavodlar to'xtab yotibdi. Bog'chalarga bolalar chiqishmayapti, maktablarga bor, lekin Sattor akam ishlashdan to'xtamaydilar. Uyim joyim deb mana. Mana o'rtoqlar, mana. Nech pul Sattor aka bu? Uni 54 million. Kami bor. 54 million dastlabkasi bilan qilib beramiz, aka. Shunaqa. Xudo xolasa, mana okaxonlar, mana. Otaxonlar ko'ringlar. Mana orqalaridan. Xudo xolasa yetilib tug'ib berib tursa, xudo xolasa zo'ri bo'ladi mahallada. Mana. Endi mahallada zo'ri bo'ladi deb tam reklama qilib yetinglar yurmanglar. Ko'z tegib hali bu sigir kelgan. Bunimiz nechinchi qorin Sattor aka? Bu 4-qorin. 4-qoringa. Xo'p. 42 tagacha sut berdi. 40 tagacha. Ha, Boshqalardachi akajon, gapingizni bo'ldim, Sattor aka shoxini oyog'ini yog'ini ishlashadi, ikkinchi qorin bo'ladi, qo'yadi. Ya, endi borni sotish kerak. Ha, конечно, akajon, shuncha pulga yolg'on gap aralashtirib kerak yo'q narsa. 4-qoringa necha oylik aka? Bu ham 7,5-8 oy. 8 oylik. Xo'p bo'ladi. Puli qancha akajon? Puli 54 kami bor. 54 million so'm kami bor, dastavkasi ham o'zimizdan. Musofirdan telefon qilsanglar, xudo xolasa ancha xayrlari bor. Mana bellari. Jonivor Mol o'zi yetib turibdi-yu. Ustiga chelak qo'ysanglar turadi. Mana. O'sha gap 2 million so'm zaklab tashlaysizlar, qolganini uyda berib yuborasizlar. Sigirni qabul qilib olib, ko'rib, tishini ko'rasizmi ochib, sog'ib ko'rasizmi, yem berib ko'rasizmi, hammasini ko'raverasizlar. Hech qanaqa muammoyimiz xudo xolasa yo'q. Avvalambor o'zimizga ishonamiz, keyin molga. 97 kodi bilan 709 25 16. Yana qaytaramiz Sattor akaning telefon nomerlari. Ikkinchi qorin, qoravoyimiz. Xo'p, qoravoyimiz mana. 6 oydan oshdi, 6 oylik deylik. 6 oylik. Xo'p, Sattor aka bu nimagadir gibrid-a, menimcha adashmasam? Endi gibridga, lekin mana hozir suti, masalan, hozir 18 ta 20 ta suti bor. 6 oylik paytida. Yangi tuqqanda xudo xolasa 32 tagacha berdi birinchi qorinda. Birinchi qorinda. Ham bunisiga 35 ta berar. Xudo xolasa, xudo xolasa. Ham bar boquvga qaraydi. To'ppa-to'g'ri. Nima eksin shuni o'ragan deyishgan oti bo'larmiz. O'sha gapda jon bordi, bordi. olma tushadi-yu. To'ppa-to'g'ri. O'sha gapda jon bordi, aka. Shunaqa. Odamlar quruq hashib, tashab qo'yib kunjarani poylashadi-da. U kerak emas narsa, aka. Shunaqa. Bor, yo'qni yo'q. Mana. Buni narxi qancha, akajon? Buni 53 million kami bor. 53 million dastavkasini O'zbekiston bo'ylab qilib beramiz, yana qaytaramiz. Ko'rib, yedishisini, sog'lig'ini ko'rib, keyin pul sanab olasizlar. Xohlanglar, kelib tepasida ko'ringlar. Toshkent viloyati Ramadanida bu yerda. Mana mashq sigiri bolasi mana. Ha, bu sigir bolasi mana. Ha, mana. 26 ta sut berdi. 26 ta sut beryapti. Bu lekin sotilmaydi. Yo'q. Ha, mana. Endi bu ham sotiladi, keyin yetilursin. Vaqtini ko'rib. Hozir 3 oylik bo'ldi. Mana onasi-yu, mana bolasi, akalarim, mana sizlarga rezultat. Xudo xolasa, mana. Xo'p, Sattor aka. Mana ma'minimiz birinchi qoringa tug'di, bolasi nobud bo'lib qoldi. Bolasi nobud bo'lib qoldi. Hozir 17-18 ta og'iz sut beryapti. Og'iz sutiga Sattor aka. Tanimay qarsilayapti, u bu deyishmasin. Yangi tuqqan narsa, ichi qizyapti bu narsa. Aka, suvda o'zi yurganimizga shukur qilyapmiz-ku, jon aka. Ichi qizyapti. Qo'yavering, aka. Yo'ldoshlari tushgan. Ha, ko'rganlar o'zi bilib oladi sigirga aqli yetganlar. Yeb ichishi hammasi zo'r. Mana so'skasidan sutlari oqib turibdi, lekin ertalar sog'ilgan-a Sattor aka. Sog'ilgan. Mana. Voy. Nech pul buni pul narxi, akajon? Buni 40 million so'm kami bor. Dastavkasini O'zbekiston bo'ylab qilib beramiz. Agar birovni qo'lida bo'lganda o'rtoqlar shu. Bir 6 million, 7 millionga bola qo'shilardi, 55 million sigir bo'lardi. Shunaqa. Ha, u keragi yo'q narsa o'rtoqlar. Endi borini aytgan yaxshi. Boriga bozor aka. Mana. Haloldan qo'ymasin deydigan akalarimga, xudo xolasa mayli bitta buzoq qo'shib olaman, xudo xolasa katta qilib olaman deydigan akalarimizga mana bu 40 million so'm dastavkasini O'zbekiston bo'ylab qilib beraman, deyaptilar akam. Mana. Xo'p, Sattor aka qaysi molimiz qoldi? Bo'ldi. Qolmadi? Bo'ldi. Xudo xolasa mana o'rtoqlar. Oxirgi molimiz shu ekan. Yurish turishlari, mana galishting, o'zingizlar ko'ryapsizlar.